Keling, men oldimga kelgan psixolog qabuliga kelgan insonlarning hikoyalarini aytib bersam. Ko'p yillar oldin qahraton qish kunida kichkina o'g'ilcham bilan ko'chada qoldim. Uyim, oilam, do'stlarim, ishim, xullas hamma narsamdan ayrildim. Erim bankdagi qarzni mening nomimga olgan ekan. O'zi bir kunda ishsiz yo'qoldi. Chet elga ketib qaytib kelmadi. Yetimxonada katta bo'lganimni hech kim bilmaydi. Yaxshi ham boqib olgan onam bor ekan. Oldiga bordim. Meni bank xodimlari sud ijrochilari bilan birgalikda qidirishardi. Miyamda har safar zilzila bo'lardi go'yo. Ertalabdan kechgacha uxlardim. Ko'zimni yumib yig'lardim. Ovqat ham yemay qo'ydim. Necha kun shu holatda yotganimni bilmayman. Faqat bitta narsa esimda. Menga qaysi rang yoqadi o'zi degan fikr keldi va birdaniga miyamdagi qarz uchib ketdi go'yo. Bir kuni qattiq uxlab qolibman. Bir payt to'satdan turib, men ishga ketyapman debman. Men faqat bitta narsani bilardim. Ko'chaga chiqib pul topishim kerak. Boyning xotini pasporti bilan yaqin dugonamning do'kondan bir qancha buyum sotib olib, uni boshqa dugonamga sota boshladi. Keyin o'sha dugonamning do'koniga sotuvchi bo'lib ishga kirdim. Aslida dugonam shu do'konni ochayotganda men yordam bergan edim. O'zimni qo'lga olib, advokatning oldiga bordim. Advokat orqali erimga qarashli barcha inshootlar va ular kimga xizmat qilayotganini aniqladim. O'qimagan ayol bo'lsam-da, erim bu holatlarda o'zini qanday tutganligini esladim va bajardim. Hozir qarzlarimdan qutulganman. O'shanda uyqudan osmondagi nurni ko'rib turib ketgandim. Qanday kuch ichimga kirdi bilmayman. Faqat bu nurni hech kim yenga olmasligini bilardim. Hech narsadan qo'rqmaslik, qo'rqinchli fikrlar ichiga nurli ishonchni joylash yagona to'g'ri yo'ldir. O'zingizni yo'qotmang. Asosiy to'g'ri yo'l shu. Mana shu insonni ko'z yoshlarini uni har bir yig'lagan tunini aytib berganda qo'shilib uni tushunishga harakat qildim. Chunki tushkunlik bu azob. Nima uchun tushkunlikka inson tushadi degan savolga javob beraylik. Mana aytaylik, sizni kiyimingiz eskirdi. Nima qilasiz? Uni yechib tashlab yangi kiyim kiyishingiz kerak. Yamoq qo'yasiz, kirini yuvasiz, u sizga kichkina bo'lib qolibdi. Endi iloji yo'q, bitta yo'li bor, yangi ko'ylak kiyish kerak. Hayot ham shunaqa. Sizni hayotingizda bo'layotgan shunaqa hodisalar bo'ladiki, oldingi fikrlashingiz tor kelib qoladi. Bu muammoni yechishga. Mana shu paytda inson depressiyaga tushadi. Depressiyaga tushmasa, undan og'irroq tanada holatlar, miyada holatlar paydo bo'ladi. Ya'ni depressiya o'sha bo'layotgan og'ir vaziyatni yengish uchun kelgan holat. Ya'ni aytaylik, juda ham charchadingiz. Nima qilasiz? Uxlaysiz. Juda ham qaqshab muskullaringiz og'riydi. Nima qilasiz? Dam olasiz. Siz miyangiz juda ham qattiq og'riyapti. Nima qilasiz? Hamma narsani unutib, og'riqni ketishiga diqqatingizni qaratasiz. Sizga na televizor, na konsert, na ovqat hech tatimaydi. Depressiya ham shunaqa. Sizning hayotingizda shunday narsa bo'ladiki, bu og'ir ko'rinishda bo'ladi. Ya'ni kimdir o'lib qoldi, kimdir ishonganingiz aldadi, qonuniy bir noto'g'ri holat bo'ldi hayotingizda. Siz shunga birdaniga depressiya tushasiz. Ya'ni avvalgidek fikrlashingiz bu hozirgi muammoni yechishga qudrati yetmaydi. Shunda inson yangi fikrlash paydo qilish uchun depressiyaga tushadi.
Bazen bu surunkali bo'ladi. Yani uzoq vaqt stresler, uzoq vaqt siz yenge olmagan, sizni qiynagan baxtsizlik, uzoq vaqt xo'rlik, uzoq vaqt sizni bir erkinligingizni buzgan bir qamoqdek psixologik ta'siqlar endi sizni o'shani yengish uchun depressiyaga tushiradi. Sizni hech kim ta'sir qila olmay qoladi. Biroq sizdan kulsa ham, urishsa ham nimaga o'zingni qaramaysan, nimaga uxlayverasan, nimaga ovqat yemaysan, nimaga uying toza emas, nimaga bolang yig'layotibdi qaramaysan desa ham ta'sir qilmaydigan holatni mana shu depressiya deb aytamiz. Nima iloji bor edi, nima deb o'ylaysiz? Organizmda qanaqa iloji bor edi? Charchagandan keyin uxlaydi-da, ya'ni depressiya bu uyqu. Ozgina uxlab o'ziga keladi. O'sha paytda yenga olmagandan keyin u o'ylab ko'rish uchun charchoqni chiqarishga kiradi-da, ya'ni qorong'i xonaga kirib oladi, odamlardan uzoqlashadi. Ko'rgisi kelmaydi ular. Mana shu depressiya. Endi bu depressiyani boya aytgandek, surunkali yo'l bilan keladi yoki o'tkir birdaniga paydo bo'lgan stress orqali depressiya keladi. Ikkalasi ham sizni fikrlash tizimingizni o'zgartirish uchun keladi. Avvalgida qiyinchamiz. Mana boyagi ayolning hikoyasida avvalgidaqa bemalol turmush o'rtog'i bor, u puli bor, hamma narsa yaxshi, birdaniga yo'qolib qoldi. U bilmaydi qanaqa yo'qoldi, qayerga yo'qoldi. Bittasan biladiki, uning juda ko'p qarzi bor. Va bu qarzni to'lash uchun bu ayol endi xohlaydimi, xohlamaydimi turmush o'rtog'i sifatida mas'ul. O'sha narsani tushungan ayol bir kun emas, bir kuni o'zini boshqacha fikrlash doirasiga o'tdi. Ya'niki turmush o'rtog'ini topishga ariza berdi va uni nomidagi hujjatlarni o'zi bir kimga taalluqli, nima qilsam bo'ladi, qayerda imkoniyati bor degan bir kuchni topdi. Shuni topmasa nima bo'ladi? Mana shu holatni topishiga turtki bo'ladigan zo'ravonlik yana ham ta'siq davom etadi va bir kun emas, bir kun baribir u yechish kerakligini topib, kuch topadi yoki kasallikka kirib undan uzoqlashadi. Qanaqa kasalliklarga kirishi mumkin? Birdaniga hushdan ketishi, o'zini bilmay qoladigan, ya'ni sudurgi, bosh og'riq, nafas qish, balinsaga yotib olish, biror bir kasallikni ro'kach qilish orqali muammoni tan olmaydi. Bu og'irroq yo'l hisoblanadi. Mana shu depressiyani kasallikka o'tmasligi uchun o'sha muammoni yechishga kuch topish yo'lini va muammoni yechsa ham, yechmasa ham depressiyadan, tushkunlikdan chiqib ketish yo'lini o'rgatish mana shu treningni va mana shu kitobni vazifasi va meni ilmimni sizlarga berayotgan bir ehsonni zakotidir. Endi inson depressiyaga tushar ekan juda ko'p hollarda pul munosabatini baholovchi mehr birligi deymiz shu holatlarda tushadi. Ko'p hollarda nimani yoqtirib qolsangiz, unga pul to'lagingiz keladi. Pul siz yaxshi ko'rgan narsani sotib olish birligidir. Masalan, katta va chiroyli qurilgan uyga mehringiz tushdi deylik. Bu orzuingiz uchun qancha pul tikasiz? Uyni sotib olasiz. Katta uyni insonga aylantirasiz, katta uyli insonga aylanasiz va jamiyat bilan munosabatga kirishasiz. Oiladagi pulga munosabat shu oila a'zosining o'z hayoti mobaynida ishlab topgan puliga nimani, qachon va qanchaga sotib olishini belgilab beradigan tarbiyadir. Siz quradigan uy
ayoliz, saromjon, sarishta qiladigan dargoh hamdir. Ya'ni ayolingizni hech bir orzusi kiritilmagan uyda uning hayoliy orzulari ko'milgan bo'ladi. Siz istagan mashina, siz xohlagan ovqat, siz xohlagan mehmon, siz xohlagan rang, siz kutgan mehr va nigohni pulga sotib bo'lmaydi. Faqat er-xotin orzularini birgalikda amalga oshirsa, bu ikisini ham baxtli qiladi. Agar siz aytgandek bo'lishni xohlasangiz, baxtning jallodi bo'lgan hukmdorga aylanasiz. Bu oilada hukmdor bor ekan, unga itoat kor ham topiladi. Shuning uchun oraliqni tanlang. Oraliqda esa uzilmas, ko'rinmas, nurli, iforli mehr va hurmat bor. Pulning yana bitta katta sirri bor. Pul bu odamning ishonchi sifatida ikkinchi odamning qo'liga o'tadi. Ishonmagan qo'l bu pulni rad etishi mumkin. Buni ko'pincha o'zingga buyursin tarzida zaharxandalik bilan ifodalashadi. Pulning mehrga bog'liq bo'lmagan tomonini ham tushunishni istarsiz. Siz mehringiz qo'shilishini istab, pulingiz qo'shilishini istamasangiz, bu pulning jonsiz munosabatidir. Bu sizga yaxshilik bo'lishi emas, pul ko'payishi uchun sizni sotib olishdir. Ya'ni pulga mehr berish. Pul mehrli inson mehrli munosabatni sotib olib bermaydi. Aksincha, pulga pul sotib olinadi. Pul-pul munosabatining rivojlanishi bankrotlik, kasallik, do'stlardan ayrilish, er-xotin ajrimi, bolalar tarbiyasidagi pulga chaqishgacha olib keladi. Xutbun oila boshlig'i pullarni ko'cha-kuyga sovurishi mumkin, ammo ayolining xarid va ehtiyojlariga kelganda qizg'anadi. Bunda er-xotinlar o'rtasida yashirish, pul yashirish o'yini o'ynaladi. Nima uchun bu haqda gapiryapmiz? Sababiki inson qachonki mehrga, baxtga nima kerak degan savolga javob bermasa, men mashina olganimda baxtli bo'laman. Undan keyin mazza qilib mashina haydab, bolalarimni mashinaga solib, baxtli bo'laman deydi. Va shunga yetishmasa, u depressiyaga tushadi. Chunki mashinasiz baxt degan narsani u miyasida shakllantira olmadi. Tepadan mashina tushmasa, u mashina kelishi uzoq vaqt davom etsa, bu inson depressiyaga tushadi. Men qachon baxtli bo'laman? Mashinasiz baxtli bo'la olmayman-ku. Orzularimni mashina bilan, mashinaning ichida bolalarimni olib yurib, ayolim bilan sayohat qilib, men baxtli bo'lmoqchi edim. Ha, endi u yo'q, endi tushkunlikka tushaman dedi, tushkunlikka tushadi. Yoki uy yo'q. Bir necha 10 yildan beri 4 ta farzand bilan ijarada yashayapti. Har kuni uy mojarosi. Biz ham uyli bo'lamizmi? Odamlar olishyapti-yu. Ular qanday qiladi? Nimaga biz eplolmaymiz? Er va xotin bir-birini ayblagan holatda tushkunlikka tushadi. Nima qilish kerak? Bu ayblovlar depressiyaga tushirishini bilib, ular o'rtaga maqsad qo'yish kerak, reja qo'yish kerak. Ya'ni meni topayotgan pulim nech pul, xarajatimiz qancha va bu qayerdan uy qurishga yetadi. Uysiz odam o'zi yo'q. Agar uy degan nom kerak bo'lsa, bu daladan shu bor imkoniyatdan uy qurish mumkin. Yo'q, biz odamlar mana shu joyda, mana shu kenglikda, mana shu kattalikda, mana shu holatda kerak degan urg'u bergandan keyin, unga yetish qiyin bo'lgandan keyin, uni oxiri tushkunlik bilan tugaydi go'yo. Yoki farzandim albatta o'qishga kirish kerak, o'qishga kirmam. Kechayu kunduz yig'laydi ona. Men qayerda xato qildim? Otani ayblaydi. Siz qayerda xato qildingiz? Bolani urishadi va u hammasi depressiya. O'rtaga qarab biz nimani xato qildik degan reja
bilan aniq keyingi yil shu xatoni qilmaslik uchun nima qilishimiz kerak deyilmaydi. Balkin bolani xotirasi umuman o'qishga kirishga imkoni yo'qdir, uni xotirasi emas, balkin kasbkorga bo'lgan qo'lini mehnati ko'proq iqtidorlidir. Shuning uchun depressiya bu siz kelisha olmayotganligingiz o'zingizni orzularingiz bilan. Siz kechagi kunda yashayapsiz, ya'ni xotirani unuta olmayapsiz yoki kelajakda yashayapsiz. Juda katta sizga oyog'ingizga mos kelmagan oyoq kiyim kiyib olib, shu bo'lmasa men baxtli bo'la olmayman degan holatdasiz. Lekin hozir mana shu yerda bitta narsa bor. Mana shu yerda bitta rizq bor. Mana shu yerda bitta nafas bor. Mana shu yerda bitta ilojini topa oladigan vaziyat bor. Ya'ni yer sharining yarimi arendada yashaydi va buni normal holat deb hisoblaydi ular. Yer sharining yarimi o'z mashinasida emas, avtobusda yurishni, piyoda yurishni yaxshi ko'rishadi. Chunki bu sog'lik, bu keraksiz xarajat emas deyishadi. Faqatgina depressiya yo'lini tanlagan inson shu narsa bo'lmasa men baxtli bo'lishimni ilojini topolmayapman dedi. Endi tushundingizmi bu qaysarlikni? Bu qaysarlikda juda ham katta kuch bor. Chunki depressiya bilan bo'ladimi? Yeymaguncha go'yo qo'ymaysiz.